Bu videoda sizlarga mana shu stupenkani to'liq obzor qilamiz. Bu qanaqa stupenka deydigan bo'lsak, bizning mijozlarimizga MDF plus 2 mm lamel deb taqdim qilamiz. Bu stupenkani orqasi ko'ryapsizlar, 1.6 lik MDF dan 2 qavat bo'ladi va uni ustiga 2 mm lik qalinlikda lamel mahsuloti yopishtiriladi. Lamel nima deydigan bo'lsak, lamel xuddi shponga o'xshab yog'och tekstura beradigan mahsulot hisoblanadi. Asosan zinalarga ishlatiladi. Shpondan nima farqi bor deydigan bo'lsak, shpon juda ham yupqa mahsulot bo'ladi. Shponni mebelga, eshikga qilsangiz juda ham yaxshi chiqadi, lekin zinaga nisbatan mustahkamligi kamroq bo'ladi. Shuning uchun eng optimal yechim zinaga lamel mahsulotidan foydalanish bo'ladi. Buni yana bir muhim jihati, stupenkamiz mana shunaqa to'liq yog'och holatida bo'lishi uchun, tagida MDF bo'lgani uchun mana bu oldi qismiga biz yong'oq yog'ochidan aylantirganmiz. Nimaga yong'oq? Chunki bu yerda yong'oq yog'ochidan lamel yopishtirilgan. Mana yong'oq yog'och aylantirilgan, gir aylana, orqasini ko'rishingiz mumkin. Tepadan, pastdan stupenkani asosiy oldi qismiga yong'oq qo'yganmiz va bu kraska lak etapidan keyin yaxlit yog'och stupenka ko'rinishini berib turibdi. Hozir men sizlarga endi ko'rsataman. Mana bu narsa yasin lamel hisoblanadi. Mana ko'ryapsizlar, yaqinroq ko'radigan bo'lsak, bu narsa shpondan qalinroq bo'ladi. Qalinligi 2 mm qalinlikda bo'ladi. Hozir videoda menimcha yaxshi ko'rinmayotgan bo'lishi mumkin, lekin showroom keladigan bo'lsangiz, ushlab ko'rsanglar bo'ladi. Mana shu ko'rinishdagi stupenkani asosan yong'oq lameldan va yasin lameldan yasab berish imkoniyatimiz bo'ladi. Yong'oqdan qiladigan bo'lsak, buni plyus tomoni cho'mliroq ranglar juda ham chiroyli chiqadi zina bo'lganda. Agar ochroq rangdagi lamellar xohlaydigan bo'lsangiz, zinani mana shu yasin yog'ochidan lameldan foydalangan holatda qiladigan bo'lsak, yog'och och bo'lgani uchun bunga istalgancha och rangni chiqarsa bo'ladi. Yong'oq to'q yog'och bo'lgani uchun bunga to'qroq ranglar har doim sepiladi. Bizning kanalimizga obuna bo'linglar. Keyingi videolarda xuddi shunaqa stupenkalarni boshqa turlarini sizlarga ko'rsatamiz. Bizda 5-6 xil assortimentda bor shunaqa stupenkalarimiz. Xayr, salomat bo'linglar.